Assalomu alaykum, hurmatli Moqat Qarshi Motor kanali qatnashchilari. Bugungi kunga 5-fevral 2023-yil biz bozor kuni mana shu yerga zal ochilgan 4 yil bo'ldi. Shu yerga chiqqan ekan, shu yerga xizmatga keldik. Bizdan avval like bosib kommentar yozib qo'yinglar, hurmatli tuganlar. Biz daragini aytib bersam, mana o'sh joqdan kelgan, Qurg'oy joqdan kelgan Murza Qopol maktabining üstünde bu joqdan kelganda o'sh batgan Qizilka Qadam joyidan kelganda sol joqda moy qo'yishi joy bor. Moy qo'yishi joyning oldinda zal ochilgan. Ochilganiga 4 yil bo'ldi. Kelib shu yerdan chiqqan ekan, biz xizmatga keldik. Bizdan avval like bosib kommentar yozib qo'yinglar, hurmatli tuganlar. Yozib kiramiz. Shu yerdan ma'lumot olib beramiz. Bizdan avval mana zalga kirdik. Qaranglar, zalda bor joy bor ekan, birinchi, ikkinchi etaj bor ekan. Qaranglar, hurmatli tuganlar. Bu yerda bolalar 4 yildan beri maosh o'tadi. Bu jog'i Batkengacha kelib maosh o'tadi. Bu jog'i Qoraqulja, O'sh kelib maosh o'tadi. Hurmatli tuganlar, kelib maosh kelsangiz bo'ladi. Qaranglar, bor joy bor. Hurmatli tuganlar, mana bor joy bor ekan, qaranglar. Bu joqda ham bor. Hurmatli tuganlar, bu joqda ham bor ekan, qaranglar, hurmatli tuganlar. Jot olmoq o'tgansizlar. Otur olmoq o'tgansizlar. Bu joqda bor ekan, qaranglar. Bu joq bor, qaranglar, hurmatli tuganlar. En qizig'i mana shular ekan-da, tuganlar, qaranglar. Yaxshi. Hozir pulni bilib beramiz, oyini pulini bilib beramiz. Ikkinchi etajdan bolalar maosh o'tadigan. Shu joqqa chiqamiz. Hurmatli tuganlar, mana shular ekan, zal qaranglar, cho'ng ekan. Ikki etaj ekan. Tagida da bor, ustida da bor ekan. Hurmatli tuganlar, hozir bolalar maosh o'tadi ekan. Maosh o'tganga baylanishdi. Umar nega qaranglar, bolalar maosh o'tadi hozir. Yosh bolalar. Like bosib kommentar yozib qo'yinglar, hurmatli tuganlar. Ikkinchi etajlar ekan, yaxshi. Adresini bir jo'li aytib bersak, O'shdan kelganda o'ng joqda Qizilka Batken falan joqdan kelganda sol joqda ekan, hurmatli tuganlar. Kelingizlar. Like bosib kommentar yozib qo'yinglar. Hozir pulini bilamiz, kunini bilamiz. Anan aqchasini so'raymiz. Hurmatli tuganlar, hozir söylashma egasi bilan mana aytdi. Bozor kuni kechki soat 4 dan 9gacha bo'ladi ekan. Anan 1-chi, 3-chi, 5-chi kunlar cho'monlar bo'ladi ekan. Oyina 1,5 ming so'm ekan. Kelib qochib kelsangiz bo'ladi. Adam daha bir yerini aytib ketayin. Bunun zalının nimesi Noqatdan Ulutok Niyatiyat'ın canlı dili var. Al kajiden işlet. Saat 9'dan kech saat 6, kech saat 12:00'gacha işlet. Bu qochib kelsangiz bo'ladi. Olacaktaymış. Az yerisinin numarini yazıp ne bakalım. Baylanışıp qo'ysangiz bo'ladi. Atını yazıp yerisinin numarini yazıp olsa buna kirib qo'yasiz. Bizden alsanızlar, like bosib, kommentar yozib qo'yinglar, hurmatli tuganlar. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh demoqchimiz. Ko'rishishdan cho'ldan omon bo'linglar.